O'rtoq, keldingmi? Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Ishdan voqea chiqibsan? Charchadim, o'rtoq, bu ishdan borib. Ana kun sovuqligimi, bilmadim, qanaqadir bu joyga расслабиться qilgan bormaymiz ham bundoq. Xo'p, как раз o'zi senga bitta zo'r baynani aytmoqchi edim, o'rtoq, borsak bo'lar ekan. Bo'ldi, ketdi, nima muammo? Bo'ldi, ketdi. Bo'ldi, o'rtoq. Sizni ko'rsatmabdi joy. Ke, o'rtoq. Hop, qara, mana bu yerda basseyn, jakuzi va hokazo, hamma sharoitlar bor, o'rtoq. Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a tratar, dejar de llevar el celular. O'rtoq, massaj qilasan endi. Tez qilamiz, o'rtoq. 12-xonaga Annani chaqirib olaylik. San bilasan, kimni chaqirishni. Kelib qolsachi, birinchi kiraman, o'rtoq. Ha, bo'lmaysan, lekin men birinchi kiraman, o'rtoq. Kelib bir gap bo'ladi. Заходите, Анна. Tushunmadim, Anna qani? Aka, Anna bugun kelmadi. Yo'q, turing. O'rtoq! Бля, shohmazlik qildi borib. O'rtoq, o'zi kimsan? Xudo, tez chiqdingmi? Siz Anna. Assalomu alaykum. Tushunmadim. Aka, siz qayerdan keldingiz? Aka, yo'q. Yaqinlashmang, брат. Yaqinlashmang. Yo'q.